Amerika bo'lsin, Rossiya bo'lsin, ishoninglar, Afrika bo'lsin, qora odam O'zbekistonda oshnalar круг ida xo'rlanganchalik hech qayerda xo'rlanmaydi. Ayniqsa o'g'il bolalarda, qizlarda unaqa emas. Qizlarda e'tibor berishmaydi. Mana misol qizlarda chiroyli aytishadi, bilasizmi? Мулатка. Chiroyli eshitilishini qaranglar, мулатка u. Meni Dodir oshna mana shuni eshitib olib, o'ziga qo'yib olibdi niki qilib. "Ey, seniki bo'lmaydi unaqa, bu o'zgartir. Yaxshi ham ma'ruza eshitmagan, мусульманка deb olar ekanmiz." Tushmaydi senga. Endi nima qilsam u bola ham? Eshitgan eng yaxshi gapi tap bo'lgan shu paytgacha. Tushunyapsizlarmi? Просто так asha bola men bilan bir xil yomon ish qilsin-da, u bola ko'proq so'kish eshitadi. Umumiy qoravoylar 2x ko'p so'kish eshitadi bizdan ko'ra. Nimaga? Man misol men befarosatlik qilsam, meni befarosat it deb so'kadi, to'g'rimi? U qilsin ana shu ishni. Befarosat it qoraymi o'lgur. Просто olyapti oxiridagini. Просто, tushunyapsizlar? Man misol oshnalar круг ida damagani chiqsa, maqtanishadi, to'g'rimi? Hali типа hammasi maqtanib qolib ketgan odamga video tashlashadi-yu. Asha bolasini ham maqtana olmaydi. Bunday ko'rsatib, qarang oshna, mana hamma damagani chiqdi, siz qolib ketdingiz. Qoravoy ham mana shu yerda deb qo'yadi.